Wait in town and tell the people. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qizil podpisasi tugmachasini bosing va Sport Plus oilasi a'zosiga aylaning. Bundan tashqari ushbu roligimiz keng tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi yangiliklarni boshladik. Qadrli do'stlar, dasturimizni hamyurtimiz bokschimiz Murodjon Ahmadaliyevning bo'lib o'tishi kutilayotgan jangi to'g'risidagi xabar bilan boshlaymiz. Avval xabar berib o'tganimdek, IBF Murodjon Ahmadaliyevning navbatdagi jangi bo'yicha filippinlik majburiy da'vogar Marlen Tapalesga qarshi jang bo'yicha buyruq bergandi. Tashkilot tomonlarga kelishuvga erishish uchun 2-fevralga qadar muhlat bergandi. Biroq Tapalesning jamoasi ushbu auksionni muddatdan oldin o'tkazish taklifi bilan chiqdi. O'z navbatida IBF buni qanoatlantirdi va auksion 18-yanvar kuni o'tkazilishini e'lon qildi. IBF qoidalarga ko'ra g'olib bo'lishni istagan tomon kamida 25 ming AQSh dollar pul taklif qilishi lozim. Savdolar shartiga ko'ra Ahmadaliyevning jamoasi gonorarning 65%ini oladi, Tapales esa 35%ga ega bo'ladi. Ahmadaliyevning avvalgi jangini Mushroom Boxing kompaniyasi 525 ming 555 AQSh dollari evaziga sotib olgandi. Eslatib o'taman do'stlar, Murodjon Ahmadaliyev Daniel Romanini mag'lub etib, IBF va WBA kamarlarini qo'lga kiritgandi. Shundan so'ng u 2021-yilning aprel oyida Ryosuke Iwasani, noyabrda esa Jose Velasquezlarni mag'lubiyatga uchratib, kamarlarni munosib tarzda himoya qilgandi. Mana endi oldinda ham yurtimizni Marlon Tapalesga qarshi kamar himoya jangi kutib turibdi. Qadrli do'stlar, ushbu jang sanasi, ya'ni jang kuni ma'lum bo'lishi bilan birinchilardan bo'lib Sport Plus kanalda bundan xabar topasiz. Shunday ekan, Sport Plusdan uzoqlashmang. UFC tashkiloti yarim og'ir vazn toifasidagi Magomed Ankalaev hamda Thiago Santos o'rtasidagi jangni rasman tasdiqladi. Xabarga ko'ra, ushbu qiziqarli kech kutilayotgan jang 12 mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Las Vegas shahrida tashkil etiladigan UFC oqshomida bo'lib o'tadi. Ma'lumot uchun aytib o'taman, 29 yoshli rossiyalik Ankalaev oktyabr oyida bo'lib o'tgan UFC 267 turniri doirasida hakamlarning yakdil qarori bilan Volkan Ozdemir ustidan g'alaba qozongan edi. 37 yoshli Santos esa so'nggi jangida Jon Uokerni mag'lubiyatga uchratgandi. Ayni damda Habib Nurmagomedov jamoasiga murabbiylik qilayotgan, shu bilan birga Amerikadagi AKZalning bosh murabbiysi Javier Mendes o'z shogirdlari Habib Nurmagomedov va Islam Makhachevning Charles Oliveira bilan ehtimoliy jangi, ya'ni Islam ham Habib ham Oliveiradan kuchliroq ekanligi to'g'risida gapirib o'tdi. Javier Mendesning gaplari: "Bilaman, ularning ikkalasi ham Oliveirani mag'lub qilgan bo'lishardi. O'ylab qarasak, Islam stoykada zarba yo'llay oladi, tepa oladi. To'g'ri, Habib yaxshi kickboksyor emasdi. Habib Oliveira bilan jang qilsa, u bilan grappling tushgan bo'lardi va katta ehtimol bilan dominantalik qilardi. Shaxsiy fikrimcha, grapplingda Islam ham Oliveira ustidan dominantalik qilardi", deb aytib o'tdi murabbiy Javier Mendes. Do'stlar, siz ushbu holat to'g'risida nima deya olasiz? Agarda Habib Nurmagomedov va Islam Makhachevni Charles Oliveira bilan taqqoslaganda, siz Charles Oliveirani qanday baholagan bo'lardingiz? Ushbu holat to'g'risidagi shaxsiy fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. UFC'de yengil vazn toifasi top jangchilaridan biri Michael Chandler UFC yulduzi Nate Diaz bilan jang qilishni xohlayotganligi to'g'risida gapirdi. Michael Chandlerning aytishicha, u Nate Diaz bilan yengil vaznda emas, balki yarim o'rta vaznda jang qilishni istayotgan ekan. Michael Chandlerning gaplari: "Shu paytga qadar hech kim men va Nate Diaz o'rtamizdagi jang to'g'risida gapirmadi. Ammo ma'lum bir sabablarga ko'ra, menimcha, men va Nate Diaz o'rtamizda jang bo'lishi, biz oktagonda yolg'iz qolishimiz kerak. Uning promotiondagi kontrakti tugab qoldi. U Poirye bilan jang qilishni xohlagandi. Ammo keyinchalik UFC bu jangni tashkillashtirmadi. To'g'ri, men Nate Diaz nomi qarshisida bosh kiyimimni yechaman. Men u bilan 155 funtda emas, balki 170 funtda jang qilmoqchiman", deb aytib o'tdi Michael Chandler.
Xabaringiz bor dostlar, shu yilning fevral oyida Islam Maxachev Beniel Dariushga qarshi oktagonga ko'tariladi. Beniel Dariush va Islam Maxachev jangi to'g'risida UFC yulduzi bo'lish kutilayotgan jangchi Paddy Pimblett fikr bildirdi. Paddy Pimblettning ta'kidlashicha, Islam Maxachev yengil vazn toifasi top jangchilari bilan raqobat qila oladigan darajada kuchli jangchi emas ekan. Paddy Pimblettning gaplari. Maxachev ko'pchilik bilan jang qilmagan. Unga mos raqib Dan Hooker edi. Men ham Dan Hookerni birinchi raundda qulatgan bo'lardim. Dan Hooker kickboksyor. Men uni yiqitib tugatib qo'yardim. Charles Oliveira va Justin Gaethje o'rtasidagi jangda kim g'alaba qozonsa, o'sha jangchi 2023-yilni chempion sifatida qarshi oladi. Chunki Maxachev ulardan hech birini mag'lub eta olmaydi. Rostini aytsam, Beniel Dariushga past baho berishadi, ammo u juda yuqori darajadagi jangchi. U Maxachevni mag'lub qiladi deb aytib o'tdi. Paddy. Dostlar, siz Paddy Pimblettning gaplariga qanchalik qo'shilasiz? Islam Maxachev yengil vazn toifasi jangchilarini mag'lub eta oladigan darajada kuchli jangchi emasmi? Ushbu holat to'g'risidagi shaxsiy fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Bu paytda esa Islam Maxachev Beniel Dariushga qarshi tayyorgarlikni Dog'istonda olib borayotganligini ma'lum qildi. U o'zining Instagram sahifasiga mashg'ulotlar jarayonlaridan olingan ushbu videoni joylab, tayyorgarlikning birinchi qismi uyda, Nurmagomedov MMA zalida davom etyapti. Yaqinda biz iliq o'lka, AQShga uchamiz deb yozib qoldirdi Islam Maxachev. Mana dostlar, bugungi qisqa dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirgacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying keyingi dasturlarimizda. Aynan Sport Plus kanalda ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling, xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusdan uzoqlashmang.